Qanaqani ketdik texnikalarni yangilarini sevadigan bratlarimiz uchun minisidan boshlab eng katta texnikalarni ziverlari pul topar texnikalarni agollari bo'ladi. Bu texnikalarimiz Xitoyning Sinta kompaniyasini O'zbekistondagi ofitsial dilleri China Tradingdan zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikalari, motokultivatorlar, mini traktorlar va uning agregatlari bo'ladi. Bu yerdan eng arzon narxdagi mini kultivatorlarni, motobloklarni 7 ot kuchidan to 26 ot kuchigacha bo'lgan motobloklarni, ziverlari, eng arzon narxdagi agregatlari, ollagidagi jatka, frezer, pluga hamma narsasi bilan top size bo'ladi. Bulardan tashqari mini traktorlarni ham vabshi zo'rlari bor deyaptilar. 20, 25, 30, 35 to 50 ot kuchigacha bo'lgan mini traktorlarni agregatlari bilan birga plugi, frezasi oldiga qo'shib ishlatsa bo'ladigan jatkalari, orqasiga taqib ishlatadigan routerni, kaselkalar, yana любой turdagi don mahsulotlarini ekadigan, короче, selkalarni eng zo'rlari bor. Zamonaviy qishloq xo'jaligini eng bomba agregat, eng bomba texnikalari China Tradingda bo'ladi. China Trading kompaniyasi hozirdan nomer 1 O'zbekiston bo'yicha narxi bo'yicha eng arzon narxlarda birinchi qo'l bo'lganligi sababli YesuCho O'zbekiston bo'yicha dillerlik xizmatlarini ham beramiz deyaptilar. Xohlovchilar bo'lsa kelib shartnoma qilib optim narxlarda olib ketib sotish imkoniyatiga ega bo'ladi. Motoblog mini traktorlarni eng zo'ridan olaman degan bratlarimiz uchun Ortiqjon Jo'rayev kanalini obunachilariga alohida skidga alohida bonuslari bor. Shunga o'xshagan eng zo'rlaridan olmoqchi bo'lsangiz, Ortiqjon Jo'rayev kanalidan olding nomerda desangiz, alohida skidga, alohida bonuslarga ega bo'lasiz. Ana endi to'lovlariga yetib keldik. Naqd pul orqali, перечисление bank, mahalla yordamchisi orqali ham amalga oshiramiz va halol nasiya leasing orqali ham olsangiz bo'ladi. Traktorlarimizni mini leasing orqali olgan paytimizga boshlang'ich to'lovi 40-45% to'lov qilib, bir kun ichida olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ana endi adres qayerda ekan deb intiqlik bilan kutib o'tirgan akalarimiz uchun tushuntirib yuboring, brat adresni. Bo'ldi aka, bizning adresimiz Voha tarafdan kelganda, Sirdaryo Jizzax tarafidan kelganda, mana Erkin Gaypos. O'sha Erkin postdan Toshkentga kirganingizda o'ng qo'lda aka, mana o'ng qo'lda. Magazin keladi, China Trade. Hop. Men Toshkent shahridan keladiganlar uchun Ipodrom, Abu Saqiy bozordan o'tgandan keyin postga yetmasdan chap qo'lda aka. Chap qo'lda. Mana eshitib o'tiribsiz adresni ham, ma'lumotini ham. Shunaqa katta bo'llarni texnikalardan qidirib yurgan bo'lsangiz, eng arzon narxdagi texnikalar China Trendda bo'ladi. Telefon qilasiz, telefon nomerlari hamisha pastda. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotlarni olib, narxlarni aniqlab, kelib olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Tortinmay telefon.